Yaxshi lokatsiyadan kattaroq kvartira qidirayotgan mijozlarimiz uchun Maxtumquli ko'chasida 115 kvadrat metrlik kvartiramiz sotuvda. ЖК New Life, ko'pchilik biladi, shunday yo'l yuzidagi новостройка ni 9-qavatida to'rt xonali, mebel texnika bilan to'ldirilgan kvartiramiz sotuvda. Основной eshigimizdan kirishimiz bilan bizani shunaqa kattagina межкомнатный koridor kutib oladi. Oynalar qo'yilgan, shu yerda mana chiqishinglardan oldin o'zinglarga qarab chiqsanglar bo'ladi. Umumiy санузел. Xonalar joylashuvi keng-keng bo'lgan, o'rtadagi koridor kattaligi hisobiga. Bu yoqda mana oshxonamiz o'zini tayyor jihozlari bilan, konditsionerlar qo'yilgan, столовая zona, кухонная zona. Xonalar размер lari keng-keng qilingan. Bu yoqda mana диванный zona, televizor qo'yib, oilaviy maza qilib o'tirishinglar uchun sharoitlar qilingan. Bitta спальный. O'zini kravatlari, konditsioner, garderoblari bilan. Keyingi xonamiz мастер спальный. Мастер спальный miz размер i juda ham keng qilingan kvartira uchun. Bu yoqda mana garderob, санузел va kattagina спальный zona o'zini balkonlari bilan. Narxi ham zo'r narxga sotilyapti. Санузел imizni ichki qismini ham ko'rsatib o'tib, videomizda yaxshi ko'rinmay qoldi. Душевой kabinalar qaranglar. Просто бомбовый bo'lgan. Bu yoqda mana полка lar, hamma sharoitlar qilingan. Yana bitta xonamiz bor. Ikkita bolalarga mo'ljallangan bolalar yotoqxonasi. Narxini 195 ming dollarga narxlayapmiz. Narxlari kelishiladi. Nomerni yozib qoldiraman, bemalol murojaat qilishinglar mumkin.